9000 dollar bo'lsa sotib yuboraman deyapti. Qiziqqanlar bo'lsa mana sizlarga. Bitta-bitta like yarsa like bosib qo'yamiz. Aldamayapsizmi Shukr aka? Telefon nomi? Hurmatli obunachilar, barchaga assalomu alaykum. Albatta, Farg'ona mashina bozoridamiz. Isuzu so'ragan akalarimiz bo'lsa, mana shu qismda Isuzulardan syomka qildik. Bir narsani aytaman, 9000 dollarga срочно samosval Isuzu sotiladi ekan. Mana akalar sizlarga 9000 dollarga. 1 so'm kam yo'q deyapti. Naqsanaganga berib yuboraman deyapti. Qiziqqanlar qo'ng'iroq qilinglar. Mana sizlarga Isuzular narxi. Bu reklama emas, Sof savdo internet magazini 10 yillik tajribasidan o'tgan mahsulotlarni sizga tavsiya qiladi. Bizda soch va soqol o'stiruvchi, zararsiz semirtiruvchi va ozdiruvchi mahsulotlar. Bundan tashqari, jinsiy hayotdagi urologik va ginekologik kasalliklarga, teri kasalliklari, yuzdagi toshmalar, ugrilar, psoriaz, ekzema va vitiligo, ya'ni oq dog'lar kabi kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soatda yetkazamiz va Rossiyaning boshqa shaharlariga pochta orqali 4 kunda yetkazib beramiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. Jak so'raganlar bo'lsa mana akalar, jakimiz ham bor mana. Maxsus. Xo'p, gaplashamiz a? Xo'p, qo'shbalonli mana tayyor tepasida bu nima termizmi bu? Termiz qilib qo'yilgan. Motorchi? Motor o'ziniki. Qanaqa motor? O'zini motorimi? Saralka motorda turibdi. Ha, yaqinda motor qilib qo'ydingiz-a? Yaqinda motor qilib qo'yibdi akalar mana. Ko'ringlar. Kimga qiziq bo'lsa, manarmanlar bo'lsa chiqib ko'rasizlar. Jak, mana jak. Nechta tonna oladi aka? 3,5 tonna olyapti. 3,5 tonna ko'taradi-a? Ha. Bo'ldi. Yengil yuk bo'lsa ko'p ketagin-a? Qani ochingchi buni. Hop, mana. Ko'rasizlar, uzunligi qancha aka buni? 375. 375. 195. 195 balandligi, ha? Endi 195 mi? Bitta zapaskasi bor ekan. Ha, balandligi 2. Balandligi 2 ekan. Ha. Nomingizdan mashina? Ha, generaldagi avtomobil, o'zichilik ham yo'q bo'lgan. Ha, bo'lgan. O'tkazib yuborasiz, ha? Narxi 4200. Kami bor. Naqa qancha beramiz? 3 ga berib yuborasizmi? Shtirga 3,5mi? Qilyapti hozir. Ha, 3,5 qilyapti. Sotganingiz yo'q. Yo'q. Bir 100-150 bilan bitadi ish. Bitadi-da, aka. Bitadi-da. Telefon nomer. 99lik. 610. 40-88 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar, mana kelishtirib berasiz. Hech qanaqa kamchiligi yo'q. Yo'q. Qayerdagi mashina? Sho'x. So'xtiki-a. Mana akalar, 3650 ga berasizmi? 3700 ga beraman. 3700 ga berasiz, ha? Afsona TV dan chiqdimcha tushib berasiz aka. Xo'p. Bo'ldi aka, bozorga bersin. 2004 yilda ishlab chiqarilgan Isuzu akalar, bu terilgan aka. Nimada? Avtobusgami? Avtobusga terilgan. Xo'p. Samosval akalar, tayyor, 2 silindrli, 4 ta metani bor. Nechtalikdan aka bu? 50 talikdan. Ora nimaga uchun bu kir? Nimani kir? Uchun radiator qizmasligi. Ha, qo'shimcha bunga. Qo'shimcha. Bo'lardi. Pulilari, chexollari mana bor ekanlar. 3 kishilik bemalol ketsangiz bo'ladi. Kamchiligi yo'q. Magnitofonigacha ishlaydi. Ha, yo'q, o'sha. Xo'p, alolar yangi shekil aka. Mana. Ramalarni ko'ringlar. Avtobus ramaga terilganmi bu? Avtobus ramaga terilgan. Motorchi? Motor avtobus. Motor ham avtobus, ha? Motori ham avtobus akalar. 12 dan tushib beramiz. Mana Isuzu so'ragan akalarimiz bo'lsa, arzon qilib berasizmi ishqib aka narxini? Narxini arzon qilib berasiz, ha? Narxini arzon qilib beraman deyapti. Metanda qancha yuradi hozir? Metanda 250 yuradi. 250 yuradi. Buni quvvat jicha pastroq bo'ladi, to'g'rimi? Nechta pres sig'diryapsiz endi? 100ta. 100ta. Bemalol ketadi. Qancha qoladi endi bitta resdan? Restan donasi mingsimdan da. Ha, donasi mingsim. Yav yo'lga. Yo'lkira ham bor ichida. Qisqa masofaga-da 3 to'playdi. Ha. Bo'lardi aka, nechi pul endi narxi aka? Aka 8000 9000 narx puli bor chiqib qursin. 8000 9000 narx puli bor chiqib qursin beramiz. Sotamiz-a surish. Mana akalar, o'zi tan narxi qancha buni? Tan narxi 10000. 10000. Ha. Kami bor.
Kami bor. 8000 bo'lsa berasiz. 8000 bo'lsa o'sha 9 laga berib yuboramiz. 8000 dollarga Isuzu sotib olasiz. Mana shuni. Hozir obunachilar, samosvalli Isuzu 9000 dollar bo'lsa sotib olaman deyapti. Qiziqqanlar bo'lsa mana sizlarga. Bitta-bitta like yarsa like bosib qo'yamiz. Aldamayapsizmi shubha aka? Telefon nomer? Oldida turibdi. Ana nomermi? 97lik 042 47 77 raqamiga chiqarasizlar aka. Mana qayerdagi mashina? Mindondiki. Mindondiki. Olgandan keyin sarflab yotmayman aka bo'ldi. Sarflamaydi. Hech qanaqa sarflamaydi, haydaydi-da. Bo'ldi. 2018-yilda ishlab chiqarilgan Isuzu so'raga kiramiz bo'lsa, mana tayyor CNG motorli, zavodskoy metalli Isuzu-imiz. Yurgani qancha buni? 120. 320 ming yurgan. Qizimaydimi-kan bu? Yuram qizimaydi. Qizimaydi-mi men? Tug'gandan beri bilmaydi nimalar. Pervalda demoqchiman-da. Ha, chiqyapsiz beraver. Chiqyapsizmi? Ro regulyovkasigacha bor ekan, ha, bemalol. Konditsionerchi? Konditsioner yo'q. Yo'q, ha? Nerede chiqqan? Ha, anu nima u? U prosta takmi? Ha. Bu zashda 150 litrlikda 2 ta, ha? 2 ta. Qo'shmadingizmi? Qo'shdik, Toshkentga ruxsat bersa qamab qo'ydik. Ha, olib tashladilaringmi? Ha. Ha. Bitta mumkin ekan, Toshkentda mumkin bo'lsa. Qancha yuryapti aka bunda? 350lik, 240 yuradi. 350lik, 340 yuradi. 19 kuba. Ha. Zavodskoy. Qani, ochingchi. Yangi de endi bu aka, ha? Prosta moyka qilinmagan. Vodilga yuklab keldik-da. Ha, birga sotib ketadingizlar. Sotib ketyapsizlar bozorga. Ha. Ko'mirni ham qo'ymaysizlar ekanda, vey. Nima bo'lsa tashuramiz. Ha, gap yo'qlar. Videoga, taka bo'lsa sut bersin. Ha, shu, shu. Yangi mashinaga ko'mir bosib olganingiz qaran. Bitta moyka qilsang, bo'ldi, bilay. Xo'p. Hurmatli obunachilar, mana nima yuk bo'lsa tashlayverasiz. Endi mashina o'zingizdek bo'lgandan keyin xolagan narsani tashlaysiz. Lekin bitta narsa, bu mashinada xohlagan tarafga haydasangiz bo'ladi. Kamchiligi yo'q mashina. Endi CNG motorli, zavodskoy metalli mashinani ko'pchilik so'raydi, ko'pchilik izlaydi. Narxi ichcha qimmatligi uchun olish bircha problemaroq bo'ladi. Lekin narxini tushirib beradi akamiz. Nechi pul? Ha. Narx qancha? 18000 dan tushiramiz. 18? Hozir 18 dedingiz-ku? 38 ming. Ha. Kechqurun yuqumga yo'qda, yuqab kelib kiyim bo'lgan. Bo'pti, adashib ketdi 18 bo'lsa ekan. 38 ming dollar kami bor ekan. Kelaverasizlar. Shilgansa ekan o'sha yerdan, ha? Ha, mana shu. Lekin qolgan joylari butun. Butun. Ayib yo'q, rasxod yo'q. Yo'q. Telefon nomer. 20 minglar olasiz. Telefon nomer. 88lik 224 224 1488. 1488 raqamiga chiqarasizlar. Isuzu izlab yurganlar bo'lsa, mana sizlarga. Bo'ldi. 2012, hurmatli obunachilar, mana Isuzu so'ragan kelamiz bo'lsa, Isuzu'miz. Bu zavodskoy aka. Zavodskoy mana. Ko'ringlar, pulilari bo'lgan, chexollari bor mana. Holatlar. Yangi uka. Aha. Rasxod yo'q, umuman rasxod degan narsa yo'q. Yurgani qancha buni? 780. 780 ming yurgan. Qo'shimcha radiatori bor. Ha, endi qanday berilmagan bu? Olmanglar endi. Yo'q, badam sizdan. Mana. Zapaskalari bor ekan, ha? Zapaskasi bor. Minadi, pul topadi, oladi mashinani. Ishlatmaydi. Ha. Mana, hurmatli obunachilar. 5 tonna 10 tonna yukni ko'rdim demaydi mashina. Tayyor ishlab yurgan mashina. Rasxod yo'q-a buni? Mana ko'rinishlari. 4 ta metan 400 atrofida bemalol yursa kerak. Mana. Holati. Motorda ish yo'q. Nechi pul aka? 25 ming. Kami bor. Bozor qancha qildi? Bozor 23 ming qildi xolos. 23 ming qildi xolos. Naqqa. Naqqa. Qo'shilsa sotiladimi? Telefon nomer? 91lik 284 57 52 raqam chiqib so'radi. Nechta tonna bosyapsiz aka ko'pi bilan? Ezilmagan, o'zim minganman. Ha, o'zingiz mingansiz. Qolganman rosa og'ir bilan. 6 tonna yuk ko'targan, ha? Bo'lavordi aka. Qayerdagi? Quvaniki. Quvaniki variant ham bo'ladimi? Yo'q. Faqat naqqa, ha? Naqqa. Xo'p.